Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari. Mana Abediy Angus g'unajinlarimiz toza Yevropadan keltirilgan, o'zimizni sharoitda boqilgan. Hop, bularning yoshlari 11 oy, 12 oylik urug'ga tayyor. O'zinglar xohlagan urug'i qo'yib ko'paytirishga bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Hech qanaqa kasal bo'lmagan, yeb ichishlari zo'r. Qiziqqanlar aloqaga chiqasizlar. 35 million xayri bor, bular narxi. Yana kelishiladigan joylari bor. Bu kanal yangi kanal. Поддержка da bo'lib turasizlar. Yana xalqqa xayrli, manfaatli videolar chiqarishda davom etamiz. Mana qashqalari, sarig'i ham mana qora. Bemalol ko'rasizlar.